Jahondagi so'nggi vaziyat. Estoniya Ukrainaga Mistral havo mudofaa tizimlarini yetkazib berdi. Bu haqida Estoniya mudofaa vazirligi xabar berdi. Mistral 4 km radiusdagi havo nishonlarini 6 soniyada urib tushirishga qodir tizim hisoblanadi. Hech kim Ukrainaning Rapporasi 10 yildan keyin NATOga kirishga kafolat bermagan, dedi NATO bosh kotibi. Biz qilishimiz kerak bo'lgan eng muhim ish Ukraina urushda g'alaba qozonish uchun uni qo'llab-quvvatlashni kuchaytirish. Bu Ukrainaning kelajakda alyansga a'zo bo'lish uchun eng muhim shartlardan biridir, deya ta'kidladi NATO bosh kotibi. Vengriya bosh vaziri Xitoyga jo'nab ketdi. Bu haqida Vengriya ommaviy axborot vositalari manbalariga tayanib xabar bermoqda. Eslatib o'tamiz, Viktor Orban avvalroq Kiyev va Moskvaga borgan edi. Viktor Orban g'arb e'tiborini Kiyevni harbiy qo'llab-quvvatlashdan Moskva bilan tinchlik muzokarasiga qaratmoqchi. Urushni o'rganish ekspertlari Vengriya bosh vaziri Ukraina va Rossiyaga borgandan so'ng o'zini Moskva hamda Kiyev o'rtasidagi mojaroni hal qilishda kuchli vosita sifatida ko'rmoqda. Orbanning maqsadi Vengriya Yevropa ittifoqi kengayishiga raislik qilishni boshlashdan foydalanib, g'arb davlatlari siyosatchilarining e'tiborini Ukrainaga harbiy yordam ko'rsatishdan tinchlik muzokarasiga qaratishdir. CNN Eronning yangi rahbari Masud Pezeshkiyon mamlakatni g'arb va Isroilga nisbatan siyosatini o'zgartirmaydi. Qayd etilishicha, g'arb davlatlari bu saylovlar Eron bilan munosabatlarini yoki Eronning Isroil bilan munosabatlar yo'nalishini o'zgartirishini kutmayapti. Saylovlar arafasida Eron oliy rahbari Oyatulloh Xomanay g'arb bilan munosabatlarni yaxshilashga intilayotganlarini qoralagan. Pezeshkiyon tashqi siyosat masalasida Xomanayga tayanishini ochiq aytgan, deya xabar beradi telekanal. Buyuk Britaniya Ukrainaga qo'shimcha ravishda 100ga yaqin Brimstone raketalari, artilleriya va o'q-dorilar yetkazib beradi, dedi mamlakat mudofaa vaziri. Viktor Orban Putin haqida ham gapirdi. Putin muzokara olib borayotganda o'z nuqtai nazarini tushuntira boshlaganda, taklif bildirganda u aqlli odam bo'ladi. Meni Putinning do'sti ekanligim uchun tanqid qilishadi, lekin men tinchlikning do'stiman, dedi Vengriya hukumat rahbari. Yevropa Orbanga qarshi Vengriya foydasiga Brunol. Viktor Orban hali Kremlga yetib bormasdan Yevropadagilar uning Rossiyaga safarini rad etishga shoshilishdi. Bosh vazir Yevropa ittifoq kengashidan Moskvaga borish uchun mandat olmagan. Yevropa ittifoqining pozitsiyasi Yevropa ittifoqi va rahbar Putin o'rtasidagi rasmiy aloqalarni istisno qiladi. Shunday qilib Vengriya bosh vaziri hech qanday shaklda Yevropa ittifoqiga vakillik qilmaydi, dedi Yevroparlament. Orbanni Ursula von der Leyen xotirjamlik Putinni to'xtata olmaydi va Yevropa kengash rahbari Charles Michel qoraladi. Yevropa ittifoqining amaldagi rahbari Rossiya bilan Yevropa ittifoqi nomzodidan muzokara olib borish vakolatiga ega emas. Ukraina bo'yicha hech qanday muhokama Ukrainasiz o'tkazilmaydi. Haqiqatan ham 1 iyuldan boshlab Orban aslida Yevropa ittifoqining vaqtinchalik rahbari bo'ldi. Chunki Vengriyaning Yevropa ittifoqiga 6 oylik raisligi boshlandi. Mana yana bir Yevropa rahbari Michel g'azablangan. Biroq u tez orada o'z lavozimini tark etadi. Ammo uning o'rnini bosadiganlar ham ortda qolishmaydi. AQShda yashirib bo'lmaydigan Ukrainadagi muammo haqida gapira boshlashdi. Mark Gregor NATOning Ukrainadagi mag'lubiyatini yashirib bo'lmaydi, deb ta'kidladi. Shimoliy Atlantika alyansining Ukraina bo'yicha siyosati barbod bo'lgani aniq. Kiyev va uning ittifoqchilari buni yashirish uchun hech narsa qila olmaydi. Bu haqida Pentagonning sobiq matlaqatchisi polkovnik Douglas Mark Gregor ma'lum qildi. NATOning Ukrainadagi mag'lubiyatini jamoatchilikdan yashirish mumkin bo'lgan bunday yakuniy natijaga erishib bo'lmasligini hamma allaqachon tushunib yetdi, dedi u. Mark Gregorga ko'ra, harbiy blokka a'zo davlatlar ayanchli ahvolda va nima qilishni bilishmayapti.